Sağlık kadrini bil, sağlık kadrini bil. Eylanımız sürgülümüz, şireş olmayı kıynalımız. Senge bulgen humarım aldım. Dets ve dets ve tiküde bişiş. Dets ve dets ve tiküde bişiş. Tabriklayman, zo'r mashina ekan. Aka, ertak vaqtingiz yo'qmi? Toshkentga borib kelar ekan. Bir o'zim zerikaman. Boraveramanu, tonirovka qilish kerak ekanda quyoshda kuyib ketdim. Yo, tonirovka qilolmaymiz, eshitmadingizmi? Tonirovka bolalarning psixikasiga noto'g'ri ta'sir qilar ekan. Dubayda, Yaponiyada bolalar shu uchun qoloq bo'lib qolyapti. Yo'q, Ha, o'zimiz zavodga shunaqa taklif kiritmoqchiman, men konditsionerni ham olib tashlasin. Nimaga? Vaqt sovuq havo kiradi-yu, bolalar gripp bo'ladi. Kim ham motorni ham olib tashlasin. Nega? Ana shovqini bor-ku, bolalarning boshini og'ritib qo'yadi. Keyin zavodga shunaqa taklif bildirmoqchiman, men balon ham kerak emas. Nimaga? A bolalar mashinada yursa dangasa bo'lib qoladi. Oyog'i rivojlanmay qoladi. Yurish o'zi umuman bunday o'ylab qarasam bu mashina turgan bitgan zarar ekan. Shuchman mashinani kalti, mana yangi magnitofonni bolalarim sog'lom o'sishini xohlayman. Menga bunaqa mashina kerak emas. Ha, aytgandek, bu mashinadan tezroq qutiring. Buni turgan bitgan zarar. Bolalar sog'lom o'ssin. Bo'pti. Ey! Like a rock on the go.